Sizler hurmatli auksiyonumuz ishtirokchilari. Toshkent teleradio kanali orqali namoyish etilayotgan intellektual auksiyon ko'rsatuvi yana efirda. Ko'rsatuvda kitob auksioni o'tkazishimizdan xabardorsiz. Bugun yana bir yangi kitob bilan savol-javob o'yinlarini o'tkazamiz. Qoidalar o'sha o'zgarmagan, ruxsatingiz bilan auksionimizni boshlaymiz. Auksion qatnashchilari davrada o'z o'rinlarida. Royalda Maftuna Jo'rayeva. Auksion xodimasi Fatima Hoshimova. Va men boshlovchi Xushnud Xudoyberdiyev bugun sizning xizmatingizdamiz. Bugungi lotni e'lon qilaman. Yozuvchi Ahmad Azamning Ro'yo yoxud Gulistonga safar romani. Marhamat, lotni olib chiqing. Ahmad Azam o'ziga xos yozuvchi. U dunyoga boshqalardan ayrocha qarashi bilan ham ijod ahli orasida nom qozongan. Yozuvchi asarlarini g'aroyib, jozibali tilda yozishga harakat qiladi. Ana endi savollarga o'taman. Diqqat qiling, birinchi savol. 1974-yilgi futbol bo'yicha jahon chempionatidan oldin Gollandiyadagi bir bank ushbu turnirda gol urgan barcha Gollandiya terma jamoasi o'yinchilariga mukofot e'lon qiladi. Ammo chempionat yakunlangandan keyin xuddi shu bank terma jamoa a'zosi Rut Krolga mukofot berishdan bosh tortadi. Faqat terma jamoa a'zolarining jiddiy e'tirozlaridan so'ng bank mukofot berishga rozi bo'ladi. Aytingchi, nega dastlab bank ushbu futbolchiga mukofot berishdan bosh tortgan edi? Marhamat, 3-chi jamoa. Balkam ushbu futbolchi avtogol urgandir. E'tiborli tomoni shundaki, bank o'z e'lonida to'pni qaysi darvozaga urish kerakligini aytmagan. Rut Krol esa avtogol urgan edi. Bu to'g'ri javob. Birinchi savolga to'g'ri javob bergan ishtirokchi, marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men Rahmatov Xondamir, O'zbekiston Milliy universiteti 2-bosqich talabasiman. Birinchi savolga to'g'ri javob berganligi uchun Rahmatov Xondamirni olqishlab qo'yamiz. Endi 2-savol. Birinchi salb yurishlaridan so'ng, aniqrog'i 1119-yili kambag'al ritsirlar uchun Templierlar ordeniga asos solinadi. Ularning qashshoqligini ordenning bir muhridagi tasvirdan ham bilish mumkin edi. O'sha muhrda ikkita ritsir tasvirlangan. Endi aytingchi, mazkur muhrdagi tasvirdan ritsirlarning kambag'alligini qanday bilish mumkin? Dastlab 3-chi jamoa javob berishi kerak. Qoidaga ko'ra, agar ularda javob bo'lmasa, menimcha javob yo'q. Marhamat, 1-chi jamoa. Menimcha ular qo'llarida ketmonlar bilan tasvirlangan. Ritsirlar qo'llarida ketmonlar bilan. Yo'q. Ritsirlar jangovar qurollar bilan tasvirlanadi. 2-chi jamoa, marhamat. Tarixdan ma'lumki, o'sha ritsirlar ritsir bo'lganda o'sha oilada o'g'il farzand ko'p bo'lsa, birinchi farzandga meros qoldirilgan, qolgan farzandlarga meros qolmagan. Shu sababdan qolgan farzandlar ritsir bo'lishgan. Tasvirda meros kimga qolgan, qolmaganini bilish imkoni yo'q. Chunki marhamat, 3-chi jamoa. Bu muhrda balkim ritsirlar otsiz tasvirlangan. Otsiz tasvirlangan. Yo'q, afsuski javobingiz noto'g'ri. E'tibor bering, muhrdagi tasvirda ikkita ritsir. Marhamat, 2-chi jamoa. Ikkalasi bitta otda tasvirlangan. Ular otsiz emas, balkim ikkita ritsir bitta otda tasvirlangan. Bu to'g'ri javob. Marhamat, 2-chi savolga to'g'ri javob bergan ishtirokchi, o'zingizni tanishtiring. Men Rajab Vafirida, Sirojiddinov nomli akademik litsey o'quvchisiman. 2-chi savolga to'g'ri javob bergan Rajab Vafiridani olqishlab qo'yamiz. Soat strelkasi bo'yicha navbat-navbat javob berib kelishmoqda. Menimcha, 3-chi savolga 1-chi jamoa javob bersa kerak. Diqqat qiling, 3-chi savolni o'qiyman. Ingliz olimlari fikricha,
18 asr o'rtalarida uning narxini arzonlashishi natijasida shaharning kambag'al qismi aholisi o'rtasida vabo va shunga o'xshash kasalliklar sezilarli darajada kamaygan ekan. Savol: nimaning arzonlashishi mana shunday kasalliklarning oldini olgan? Ikkinchi javob, marhamat. Balki bu suvdir. Suv? Yo'q, javobingiz noto'g'ri. Birinchi javob. Balki bu go'sht mahsulotlari. Go'sht mahsulotlari? Yo'q, bu javob ham noto'g'ri. Uchinchi javob. Xlor bo'lsa kerak mana. Xlor. Suvga bog'ladingiz, to'g'ri, suvga bog'lash kerak. Ammo javobingiz noto'g'ri. Vabo va shunga o'xshash yuqumli kasalliklar bu suvdan tarqalgan. Xo'p, birinchi javob. Quduqlardir balki. Quduqlar, quduqlar narxi arzonlashib sotuvda yo'q-ku quduqlar. Suvni nima qilsa, o'sha kasallik o'tmaydi insonga. Shunga e'tibor bering. Va o'sha narsani arzonlashishi xuddi shu ishni qilishga olib kelgan. Ikkinchi jamoa. Balki ko'mirning narxi arzonlashgandir. Ko'mir, yo'q. Yaqinlashyapsiz. Afsuski yo'q. Birinchi jamoa. Balki o'tin narxi. O'tin narxi? Yo'q, yo'q. Hammangiz mantiqni tushundingiz, ya'ni suvni qaynatish kerak. Nimaning narxi arzonlashsa, insonlar ko'proq suvni qaynatadi. Birinchi jamoa javob bera olmaydi, ikkinchi jamoa. Qozonni yoki idishni narxi. Yo'q, afsuski bu javob noto'g'ri. Uchinchi jamoa, menimcha mana shu to'g'ri javob bo'lishi kerak. Nimaning? Gugurt. Gugurt. Yo'q, yo'q, yo'q. Gugurt narxi emas. Aholi, qashoq aholi oldin bu ishni qila olmagan, chunki uning narxi juda ham qimmat bo'lgan. Suvni qaynatish kerak. Suvni biz qachon qaynatamiz? Nima iste'mol qilayotganda ko'proq suvni qaynatamiz va shu bilan suv dezinfeksiya bo'ladi. Birinchi jamoa, marhamat. Balki choy narxi. Biz odatda suvni qachon qaynatamiz? Choy iste'mol qilayotganda, o'sha vaqtda esa choy narxi arzonlashgan. Mana bu to'g'ri javob. Nihoyat, nihoyat 3-chi savolga to'g'ri javob berdi va mening taxminim to'g'ri chiqdi. Birinchi jamoa ushbu qoidaga, an'anaga rioya qilgan holda to'g'ri javob berdi. Marhamat, to'g'ri javob bergan ishtirokchi o'zingizni tanishtiring. Men Olimova Saodat, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti talabasiman. Juda qizg'in, bahsli savolga to'g'ri javob bergan Saodat Olimovani olqishlab qo'yamiz. Uchta savolga ham to'g'ri javoblar olindi. Ana endi to'g'ri javob bergan ishtirokchilarni markaziy stolga, hal qiluvchi raundga taklif etaman. Marhamat, joylaringizni egallang. Markaziy stoldan 3 ta savolga to'g'ri javob bergan ishtirokchilar joy olishdi. Ana endi lotimiz egasi kim bo'lishini aniqlab olamiz. Diqqat qiling, hal qiluvchi savol. Lotimizga qo'yilgan asar qahramoni doimo o'ychan, xayol og'ushida yuruvchi, atrofdagilardan tubdan farq qiluvchi inson etib tasvirlangan. U uxlab qolib tush ko'rgani va tushida Gulistonga borib qolgani hamda Guliya qizni uchratgani aytiladi. Eng qizig'i, uning bu tushini ko'rgan payti uxlagan joyida 3 ta nuqta. Diqqat savol, aytingchi, u qayerda uxlab qolgan edi? Xayolparast inson, o'ychan inson. O'sha joyda uxlab qolib tush ko'rgan. Juda ham antiqa joy. Shaxsan men sizlarga u yerda uxlab qolishni maslahat bermagan bo'lardim. 2-chi ishtirokchi, marhamat. Oshxonada. Oshxonada. Yo'q, afsuski oshxona javobi noto'g'ri. U yerda uxlab qolish hatto inson hayoti uchun xavf tug'dirishi mumkin. Yana 2-chi ishtirokchi to'g'ri javob berish istagini bildirmoqda. Agarda 1-chi va 3-chi ishtirokchilarda javob berish istagi bo'lmasa, 2-chi ishtirokchi yuzlanamiz. Marhamat. O'rmonda. O'rmonda? Yo'q, o'rmonda emas. U bir joyda ketayotgan vaqtda uxlab qolgan. Aynan u joyda u ishni qilmaslik uchun ko'plab usullar qo'llanadi. Bu zamonaviy asar. O'ylaylik, zamonaviy. Birinchi ishtirokchi. Balki mashina haydayotganda rulda uxlab qolgan. U juda ham xayolparast qahramon bo'lgan.
u rulni mahkam ushlab tezlikni tushirmasdan ko'zi uch ochiq holda mashina rulida uxlab qolgan edi. Mana bu to'g'ri javob. Savolga javob bergan Saodat Olimovani olqishlab qo'yamiz hamda ularga lotimizni topshiramiz. Marhamat. Shuning bilan bugungi auksionimiz o'z nihoyasiga yetdi. Eslab qoling, kitob bizni eng to'g'ri va eng odil yo'lga boshlovchi mayoqdir. Toshkent Teleradio kanali orqali intellektual auksionni yana ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.